Atigi 10-15 daqiqa ichida batamom yonib, faqatgina temir qismidan iborat shakli qolgan ushbu Damas avtomashinasi Navoiyzod aksiyadorlik jamiyatiga tegishli bo'lib, 2014-yilda ishlab chiqarilgan. 15-mart kuni kunduzgi soat 14lar atrofida transport vositasi Navoiy shahri Sadriddin Ayni ko'chasi bo'ylab harakatlanib ketayotganda tasodifan yong'in kelib chiqqan. Kutilmagan vaziyatdan haydovchi sarosimaga tushsa-da, avtomashinani yo'l chetiga olib, darhol undagi 3 nafar yo'lovchini tushirishga ham ulgurdi. Ish faoliyatimda qaytib kelayotgan paytim ichkaridan nimadir dutadi deb pasajirlarim bor edi. Shu pasajirlarni tushirib, ana qilgancha uzi olov olib ketdi. Keyin tushib, gaz balonni yopib, agnistirni olib o'chirishga harakat qildim. Keyin harakat qilib, shu ana qilgancha uspet qilolmadim, uzi yonib. Hiç kim zarar görgen yok. 10 sekund mi 20 sekund mi sırası cevap gitti. Değil mi bana sırf alıp gitti. 10 sekund içinde. Tilsiz yov haqida tezkorlik bilan favqulodda vaziyatlar bo'limiga xabar berilgach, yong'in joyiga ikkita bo'linma yetib kelgan va holat bartaraf etilishiga kirishilgan. Yong'in natijasida fuqarolarning tan jarohati holatlari kuzatilmadi. Hozirgi kunda yong'in kelib chiqish sababi bo'yicha tergov qadar surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Voqea natijasida shukurki tan jarohati olganlar yo'q. Faqatgina kadrlar orqali guvohi bo'lganingizdek, busbutun avtomashina yaroqsiz holatga kelib qoldi. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, yong'in qisqa tutashuv oqibatida yuz bergan. Qolgan tafsilotlar esa albatta tergov surishtiruvidan so'ng ma'lum bo'ladi. Shiringul Asoyeva, Sevjor Sattorov, Zamon informatsion dasturi uchun Navoiydan tayyorlandi.